Buni bilgan bo'lishingiz mumkin, bilmagan bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun har ehtimolga qarshi hozir biz chiziqli funksiyalarning umumiy ko'rinishini eslab olamiz. Y teng mx qo'shilgan b, mana shu tenglama chiziqli funksiyalarning umumiy tenglamasi hisoblanadi. Bu yerda m to'g'ri chiziqning burchak koeffitsiyenti qiymatiga teng, b esa to'g'ri chiziq va y o'qi kesishish nuqtasining y qiymatiga teng. Ya'ni to'g'ri chiziqning y o'qi bilan kesishish nuqtasini aniqlashda yordam beradi. Qanday qilib deysizmi do'stlar? Nima uchun aynan mana shu nuqtaning y qiymati tenglamadagi ozod xatga, ya'ni b ga teng bo'ladi? Xo'sh, biz bilamiz, har qanday to'g'ri chiziqlar va y o'qi kesishgan nuqtaning xlari doim 0 ga teng bo'ladi va ular doim y o'qining ustida yotgan bo'ladi. Demak, keling, hozir biz mana shu tenglamamizning x ga 0 berib ko'rib, nima bo'lishini kuzatamiz. X 0 ga teng bo'lganida yuqoridagi tenglamamiz y teng m ko'paytirilgan 0 qo'shilgan b ko'rinishiga kelib qoladi. Shunda m ko'paytirilgan 0 0 ga teng bo'lib, y b ga teng chiqadi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, bu yerda x va y juftligi hosil bo'ldi. Ya'ni x 0 ga, y b ga teng bo'lgan nuqtaning koordinatalari chiqdi. Bu nuqta y o'qi va ixtiyoriy to'g'ri chiziqning kesishish nuqtasining umumiy koordinatasi. Endi do'stlar, x ni yonida turgan koeffitsient nima uchun burchak koeffitsiyenti uchun javob berish haqida bir o'ylab ko'raylik. Nima uchun x ning yonida turgan koeffitsient m aynan burchak koeffitsiyenti qiymatiga teng bo'ladi? Buni bilish uchun keling x ga bu gal 1 berib ko'ramiz. Demak, x 1 qiymatiga teng bo'lganida y m ko'paytirilgan 1 qo'shilgan b ga teng bo'ladi. Shunda y m ko'paytirilgan 1 ni m deb yozib olamiz, qo'shilgan b ga teng bo'ladi. Endi bu yerda ham x 1 ga, y m qo'shilgan b ga teng bo'lgan nuqta hosil bo'ldi. Endi keling, bu nuqtalardan foydalanib, ularning y lardagi va x lardagi o'zgarishlarni topamiz. Demak, y lardagi o'zgarishni topish uchun delta y taqsim delta x biz keling birinchi navbatda qizil nuqtaning y qiymatidan yashil nuqtaning y qiymatini ayiramiz. Shunda m qo'shilgan b minus b bo'ladi va bu taqsim qizil nuqtaning x qiymati ayrilgan yashil nuqtaning x qiymati 1 minus 0. 1 minus 0. Shunda tepada m ning o'zi qoladi. B ayrilgan b 0 ga teng bo'lib ketadi. M taqsim pastda 1 qoladi. M bo'lingan 1 m ga teng. Va bu bizda burchak koeffitsiyenti. Chunki delta y taqsim delta x burchak koeffitsiyentining nisbati. Shunda m burchak koeffitsiyentiga teng bo'ladi do'stlar. Hozir qilib o'tgan ishlarimiz, operatsiyalarimiz sizga zerikarli tuyulgan bo'lishi mumkin, lekin oxirida chiqargan natijamiz sizni hayron qoldirganiga aminman. Endi keling ishlarimizda davom etamiz va rasmimizda berilgan A, B, C to'g'ri chiziqlarining tenglamalarini topamiz. Albatta, ularning y o'qi bilan kesishish nuqtalari va burchak koeffitsiyentlaridan foydalanib. Demak, birinchi to'g'ri chizig'imiz A to'g'ri chizig'i. Keling, uning ustida ixtiyoriy nuqtani belgilaymiz. Mana bu nuqta bo'lsin. Mana shu nuqtadan keling o'ngga x yo'nalishida 3ta birlikka oldinga surilamiz, o'ngga surilamiz. Shunda delta ximiz bu yerda 3 ga teng bo'ladi. Endi shu nuqtadan yana chizig'imizning ustiga kelish uchun biz y yo'nalishida 2ta birlik pastga tushamiz. Shunda delta y'imiz 2ta birlik pastga tushganimiz uchun -2 ga teng bo'ladi. Mana o'zgarishlarni ham topib oldik. Demak, delta y taqsim delta x -2 taqsim 3 ga teng bo'ldi. Bu esa to'g'ri chizig'imizning burchak koeffitsiyentiga teng. Endi
y o'qi va shu to'g'ri chizig'imiz kesishgan nuqtasi mana ko'rib turibmiz, taxminan mana bu yerda sodir bo'lyapti. Bu nuqtaning y qiymatini topish uchun nima qila olamiz? Keling, yana bir bor mana bu birinchi navbatda tanlab olgan nuqtamizdan foydalanamiz. Shunda mana shu nuqtadan 10 ga bitta birlikka surilsak, y o'qining ustiga kelib qolamiz. Shunda bu nuqtadan yana pastga tushsak, aynan mana shu kesishuv nuqtasiga tushamiz. Qancha masofaga, qancha uzunlikka pastga tushishimizni esa biz burchak koeffitsiyenti yordamida aniqlasak bo'ladi. Mana -2 taqsim 3 bo'lingan 1 deb yozib olsak bo'ladi buni qaytadan. Bu degani x lardagi bitta o'zgarish uchun y dagi -2 taqsim 3 ta o'zgarish to'g'ri keladi degani. Demak, biz pastga 2 taqsim 3 ga tushishimiz kerak. Shunda 2 dan 2 taqsim 3 ni ayirsak, bizda 1 dan ozgina kattaroq bo'lgan son hosil bo'ladi. 1 butun 3 dan 1 chiqadi. 1 butun 3 dan 1 ni biz noto'g'ri kasrga o'tkazadigan bo'lsak, b imiz tenglamamizning b'si, ya'ni mana shu nuqtaning y qiymati 4 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Ana endi mana shu ma'lumotlardan foydalanib, keling a to'g'ri chizig'imizning tenglamasini tuzamiz. Y teng burchak koeffitsiyenti -2 taqsim 3 ko'paytirilgan x qo'shilgan b 4 taqsim 3. Endi b to'g'ri chizig'iga navbat. Demak, b to'g'ri chizig'i mana u va y o'qi kesishgan nuqtasini mana bu yerda ko'ryapmiz. Demak, bu nuqtaning x'i 0 ga teng bo'ladi, chunki bu nuqta y o'qining ustida yotibdi. Y esa ko'rib turibmiz 1 ga teng. Demak, b to'g'ri chizig'i va y o'qi kesishgan nuqtaning y qiymati, ya'ni tenglamaning b'si 1 ga teng chiqdi. Endi burchak koeffitsiyentini topamiz. Delta y taqsim delta x nimaga teng bo'ladi? Qiziq. Mana shu nuqtadan biz 10 ga bitta birlikka surilsak, delta ximiz 1 chiqadi va biz yana b to'g'ri chizig'ining ustiga kelish uchun y yo'nalishida 1 2 3 3 ta birlik tepaga ko'tarilamiz. Shunda delta y'imiz 3 ga teng bo'ladi. Ana endi bemalol bularning o'rniga aniqlagan o'zgarishlarimizni qo'yib, burchak koeffitsiyentini topamiz. 3 taqsim 1 bu bizga 3 ni beradi. Endi tenglamasi y teng burchak koeffitsiyenti 3 ko'paytirilgan x qo'shilgan b, ya'ni 1 qo'shilgan 1. Endi 3-chi to'g'ri chizig'imiz c to'g'ri chizig'i. C to'g'ri chizig'i. Mana C to'g'ri chizig'i va y o'qi kesishgan nuqta rasmimizda yaqqol ko'zimizga tashlanib turibdi. Bu nuqtaning x'i 0 ga teng, chunki u y o'qining ustida yotibdi. Y esa -2 ga teng ekan. Demak, C to'g'ri chizig'imizning ma'lumotlarini mana bunday kichkinagina joyga sig'diramiz degan umiddaman. B teng bo'ldi -2 ga. Endi bu nuqtadan 10 ga 1 2 3 keling 4 ta katak oldinga surilamiz. Shunda delta ximiz 4 ga teng bo'lganida delta y'imiz 2 ga teng bo'ladi. Delta y taqsim delta x teng 2 taqsim 4 ga, bu bo'lsa ham teng yarimga. Endi buning tenglamasi y teng burchak koeffitsiyenti 1 taqsim 2 ko'paytirilgan x qo'shilgan b. Bu yerda b'imiz -2 ga teng. Demak, plus -2 deb yozib o'tirishning o'rniga shunchaki -2 deb yozib qo'yamiz. Mana shunday gaplar do'stlar. Bu ishlarimizdan keyin endi keling biz xuddi shu ishlarimizning teskarisini bajaramiz. Bizga tenglamalar berilgan. Mana shu tenglamalar yordamida to'g'ri chiziqlarimizning grafiklarini hosil qilamiz. Demak, birinchi tenglamamiz y teng 2x qo'shilgan 5. 5 bu yerda y o'qi bilan kesishish nuqtasini anglatadi. Ya'ni biz bu yerdagi x ga 0 bersak, y 5 chiqadi. Demak, 0 va 5 nuqtasi. 1, 2, 3, 4, 5. Mana bu yerda kesishuv sodir bo'ladi. Endi burchak koeffitsiyentini tasvirlash uchun biz shu nuqtadan bitta birlik 10 ga surilsak, ikkita birlik tepaga chiqamiz. Bitta birlik 10 ga, ikkita birlik tepaga. Mana nuqtalarimizni belgilab ketamiz. Xuddi shu ishimizni manfiy yo'nalishda amalga oshirsak ham bo'ladi. Bitta birlik orqaga, ikkita birlik pastga. Bitta birlik orqaga, ikkita birlik pastga. Mana shunday. Endi bu nuqtalarimizni birlashtirsak,
to'g'ri chiziq hosil bo'ladi. Ana shunday. Barakalla. Demak, bitta birlik chapga, ikkita pastga, bitta chapga, ikkita pastga, bitta chapga, ikkita pastga va hokazo davom etaveradi. Mana u. Endi keyingi tenglamamiz. Qarang, bu yerda x ning yonida turgan koeffitsient butun songa teng emas ekan. Hozir bunga aniqlik kiritamiz. Bunday holatlarda qanday ish tutsak bo'ladi? Buni asosiysi aniq va lo'nda qilib yozib olish do'stlar. Demak, bu tenglamamizda m burchak koeffitsienti -2/10 ga teng bo'ldi. Bu yerda biz surat va mahrajni 2 ga bo'lib olsak, -1/5 hosil bo'ladi. Bu degani har bir 5 ta x dagi har bir 5 ta o'zgarish uchun y dagi bitta pasayish, ya'ni -1 o'zgarish to'g'ri keladi degani. Hozir buni ham ko'ramiz. Avval bu tenglamaning grafigi va y o'qi kesish nuqtasini topib olishimiz kerak, chunki bizga mana shu tenglamaning grafigida yotgan bir nuqtaning joylashuvi kerak. Demak, x ga 0 bersak, y 7 ga teng bo'ladi. 0 va 7. 0 va 7 nuqtasi. 5 mana bu yerda edi, ikkita tepaga chiqamiz. Mana bu yerda 0 va 7 nuqtasi bo'ladi. Shunda bu nuqtadan mana x yo'nalishida 5 ta birlik oldinga chiqamiz. 1, 2, 3, 4, 5 va bitta birlik pastga tushamiz. 5 ta birlik oldinga, bitta birlik pastga. Mana shunday qilib nuqtalar hosil qilamiz. Buni manfiy yo'nalishda ham amalga oshiramiz. Demak, mana bu -1/5 ni biz 1/-5 deb yozib olsak, bular bir-biriga ekvivalent, ya'ni bir-biriga teng narsalar bo'lib qoladi. Shunda har bir -5 ta o'zgarish uchun x lardagi, bitta y lardagi o'zgarish to'g'ri keladi. -5 manfiy yo'nalishda chapga 1, 2, 3, 4, 5 ta birlik chapga surilamiz, bitta birlik tepaga chiqamiz. 5 ta birlik chapga, bitta birlik tepaga. Ana shunday. Endi bu nuqtalarimizni birlashtirsak, ikkinchi tenglamamizning grafigi hosil bo'ladi. Ana shunday. Barchasi juda oson. Endi keyingi tenglamamiz do'stlar, bu yerda bir ajoyib holat yuzaga kelyapti. X boru, lekin ozod xat yo'q. B qayerda degan savol paydo bo'lishi mumkin. Hozir buni ko'ramiz. Demak, y teng -x. Juda qiziq holat. Mana bu yerda do'stlar endi bizga tenglamalarning umumiy ko'rinishi yordamga keladi. Y teng mx qo'shilgan b. Eslab olamiz. Shunda bu yerda do'stlar b hech qayerga yo'q bo'lmagan. Aslida buni boshqacha qilib y teng -x qo'shilgan 0 deb yozib olsak ham bo'ladi. Odatda 0 ni yozmasligimiz sabab bu yerda faqatgina -x yozilib turibdi. Demak, y teng -x. B-imiz 0 ga teng, ya'ni kesishish y o'qi bilan, to'g'ri chizig'imizning y o'qi bilan kesishish nuqtasi koordinatalar boshida sodir bo'lyapti. 0 va 0 da sodir bo'lyapti. Buni belgilab olamiz. Burchak koeffitsiyentimiz esa -1 ga teng. Ya'ni bu degani x o'qida bitta birlik 10 ga surilsak, y da pastga tushamiz bitta birlikka, bitta birlik 10 ga, bitta birlik pastga yoki ikkita birlik 10 ga surilsak, ikkita birlik pastga tushamiz. Demak, mana shunday qilib nuqtalar hosil qilamiz bu yerda. Manfiy yo'nalishda ham xuddi shunday gap. 3 ta birlik chapga surilsak, 3 ta birlik tepaga chiqamiz. Mana shunday. Endi bularni birlashtirib olamiz. Mana shunday. Endi keyingi to'g'ri chizig'imiz y teng 3/175. Qarang, endi avvalgi tenglamamizning teskari holati. Bu yerda b ozod xat bor, lekin x qayergadir yo'q bo'lib qolgan. Demak, keyingi tenglamamiz mana bu. Yana bir bor yuzlanamiz. Tenglamalarning umumiy ko'rinishiga, chiziqli funksiyalarning umumiy tenglamasiga qarasak, bu yerda b-imiz 3/175 ga teng ekan. Buni, mana shu tenglamani do'stlar, biz shunchaki boshqacha qilib y teng 0 ko'paytirilgan x qo'shilgan 3/175 deb yozib olsak bas. Bu yerda shunchaki x 0 ga ko'payib ketib 0 ga aylanib qolganligi uchun noma'lum xat. Uni
yozmay qo'yishgan. Shunga y faqat ozod xatning o'ziga teng. Demak, bu yerda burchak koeffitsiyenti do'stlar 0 ga teng bo'lyapti. Bu tenglamamizning to'g'ri chizig'i burchak koeffitsiyenti 0 ga teng. Bu degani u hech qayerga og'magan, uning tikalik darajasi yo'q. Keling buni chizamiz. Demak, b y o'qi bilan kesishish nuqtasi 3,175 ta sodir bo'lyapti. 3 va 175. Mana bu oraliqning 4 dan 3 qismi. Demak, nuqtamiz taxminan mana bu yerda joylashgan bo'ladi. Va biz hozir bu tenglamaning grafikini chizib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, u ozgina 4 ga yetmayapti, to'g'rimi? Ana shunday. Bu grafikimiz mana shunday gorizontal chiziq ko'rinishida bo'ladi, chunki burchak koeffitsiyenti 0 ga teng, uning og'ish darajasi yo'q, u butunlay x o'qiga parallel tarzda joylashadi. O'ylaymanki, barcha bajarilgan mashqlarimiz sizga foydali bo'ldi.